الخطوة تتبع خطوة، وطريق الظلم سيطوى، ويشق سبيل النور لفجر الدعوى، نتخلى لكن نمضي، لنهز بقاع الارض، نتألم لكن ذاك مخاض الصحوى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقتول <سؤال> رحم الله سبحانه وتعالى خاص بزلار الله تعالى جحم لر أيتمز أزمزنا نفس مزني يوم الجدان الله تعالى بناصر أيمز kimniki alloh taolo to'g'ri yo'lga hidoyatlab qo'ygan bo'lsa o'sha to'g'ri yo'ldan zalolatga yo'llaguvchi zot yo'q kimniki alloh taolo zalolatga yo'llab qo'ygan bo'lsa o'sha zalolatdan to'g'ri yo'lga hidoyatga yo'llaguvchi zot yo'q illo olloh shahodat beramizki ollohdan o'zga sig'inilishga loyiq haq mag'bul zot yo'q va shahodat beramizki muhammad sollollohu alayhi vasallam alloh taoloning bandasi va rasuli deb bizlar har hafta yo'l ustidagi to'siqlar darsimizni navbatdagisiga ib keldik doktor muhammad nuh e, kitoblari sharhidan ketyapmiz inshaalloh bugungi darsimiz ko'pchilik o'zbek zabonlar tojik zabonlarga mashhur bo'lgan xo'ja <coughs> ko'rsin va xo'ja eschitsin xo'ja ko'rsin va xo'ja eshitsin degan gaplar haqida gaplashamiz inshaalloh bu arab tilida riyo va suma a. riyo va suma a. ho'p endi buni lug'aviy ma'nosidan kelamiz arriya arab tilida ko'rsatish ma'nosida arruya ya'ni arruya arruiyaddan so'zidan sözü, olingan bo'lib odamlar ko'rsin deb biron yaxshi ishni qilgan kishiga riyo qildi deyiladi ya'ni odamlar uchun qiladi bir yaxshi ishni ana shu riyo suma bo'lsa arab tilidagi suma eshittirish ma'nosidagi sammaa fe'lidan olingan ya'ni endi istilohda istilohda da'vatda riyo va suma deb musulmon kishi o'zidan sodir bo'ladigan solih amallarni ular bilan odamlar nazdida obro' e'tibor qozonish maqsadida yoki ularning mol dunyolaridan umidvor bo'lib qolish maqsadida eshittirishga ko'rsatishga aytiladigan termin riyo agar uning ishi odamlar ko'zida sodir bo'lsa va uni odamlar ko'rsalar uni riyo deyiladi sumaa bo'lsa odamlar ko'zida sodir bo'lmasdan keyin uni odamlarga aytib bersa uni sumaa deyiladi farqi shunda riyo odamlarga amalini ko'rsatadi sumaa bo'lsa solih amal qilgandan so'ng uni aytadi

molini odamlarga ko'rsatish uchun beradigan ollohga va oxirat kuniga ishonmaydigan kimsaga o'xshab bergan sadaqalaringizni minnat va ozor bilan yo'qqa chiqarmang deyapti olloh taolo iymon keltirganlarga ayt bil minnat bilan azo bilan ya'ni riyo bilan ko'rsatmang deyapti <kıyametke> va minu billahi a qiyomatga va ollohga va mi ollohga va qiyomatga iymon keltirmaydiganlarga o'xshab degani demak riyo qilguvchi sumak qilguvchi odam qiyomatga va ollohga iymon keltirmasligi shu ya'ni tarozi bo'lyapti nima uchun chunki qiladigan amal olloh uchun bo'lishi kerak edi bu odamlar uchun qilyapti ana shunday qilmanglar deyapti olloh taolo rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar bu imom ahmadda kelgan hadis men sizlar uchun eng qo'rqadigan narsa bu kichik shirkdir dedilar ya'ni shirkul azg'or shirkul azg'or nima dedilar sahobalar shirkul azg'ar nima kichik shirk nima yo rasululloh deganlarida u riyodir dedilar diqqat qiling davomida aytyaptilarki alloh taolo qiyomat kuni hammani qilgan amallarini uchun hammani qilgan amallari uchun hisob kitob qiladi endi boringlar riyo qilgan kishilaringizning oldiga qaranglarchi ularning huzurida biron mukofot toparmikinsizlar deb aytadi deyaptilar chunki riyokor olloh uchun qilmadi odam uchun odamlar uchun bir maqsad uchun qildi qiyomatda alloh taolo bor o'shandan so'ra deydi o'sha solih amalingdan ajrini qani so'ra qani beradimi deydi deyaptilar bunaqa hadislar oyatlar juda ham ko'p e, doktor juda ko'p keltirganlar biz shunchaki bir ma'nosiga o'tyapmiz e, biz shunchaki zohirini o'tyapmiz hatto bir hadisda hadisni mazmuni man sizlardan dajjol kelganda uni fitnalari juda katta bo'ladi qiyomatdan oldin dajjoldan ham ko'proq qo'rqadigan narsam riyo dedilar riyo kichkina shirk shirkul akbar olloh taologa shirk keltirish biron narsani ki allohga sherik qilish sig'inish o'shandan so'rash o'sha orqali so'rash shirk shirkul akbar shirkul azg'ar ollohdan ya'ni so'rayapti ollohga ki ibodat qilyapti lekin biron narsa maqsad qilib o'rtada biron narsani maqsadi bor namoz hatto haj hatto lekin bir maqsad bor o'sha shirkul riyo ana shundan ko'proq qo'rqaman dedilar dajjol fitnasidan ko'ra dajjolni fitnasi bilasizlar qiyomatda qanchalik katta bo'ladi u har kim sabr qilolmaydigan fitna ana endi shu riyokor bo'lib yo sumakor bo'lib xo'ja eshitsin xo'ja ko'rsinga tushib qolishning sabablari bor ekan hammamiz o'zimizdan tekshiraylik man inshaalloh o'zimdan boshlayman har bir darsda shu o'qiganimdan manda bormi shu narsa bo'lsa isloh qilaylik endi har darsda aytganimizdek har bir narsa oiladan boshlanadi birinchisini olim uning ichida o'sib ulg'ayish dedilar qush enada de ko'rganini yani ko'rganini qiladi deganidek o'zbek maqolada xuddi shunaqa uyda agar riyokor bo'lsa hamma otasi onasi riyokor bo'lsa farzand xuddi shunaqa riyokor bo'ladi ikkinchisi yomon ulfatlar doim aytamiz yomon sifatlarni qanday sabablari yomon ulfatlar Al kishi birodarining dinida bo'ladi birodaringga qara qaysi dinda ular ya'ni kim bilan yuribsan bu sabab bo'ladi shularga uchinchisi olloh azza va jallani yaxshi tanimaslik marifatulloh ma ilmi yo'qligidan olloh taologa bo'lgan haqiqiy ma'rifatning ma bo'lmasligi ham riyo va sumaga sabab bo'lib qoladi binobarin ollohni yaxshi bilmaydigan va uni o'ziga loyiq ravishda ya'ni qadrlamaydigan kishining ko'nglida bandalar ham foyda yoki zarar yetkazishga egalar degan gumon g'olib kelib ulardan biron manfaat ilinjida yoki ziyonlardan saqlanish umidida o'zini solih amallarini ularga bildirib qilishga harakat qiladi tirishadi demak ollohni tanimagani uchun ollohni maxluqotlariga o'zini ko'rsatadi agar taniganida edi yaxshi ma'rifatulloh qalbida bo'lganida edi u hech kimdan qo'rqmasdi u zolim podshohdan boshlab to oxirigacha hech kimdan qo'rqmaydi haqni gapiradi chunki jon beradigan ham olloh rizq beradigan ham olloh sizni qamatadigan ham olloh yo'qotadigan ham olloh hech qaysi zolim emas deb biladi va haqida tura biladi sababi nima ilm ilm bo'lgani uchun biladi islomning eng avval alloh taoloni yaxshi tanib olish zarurligini ta'kidlash ostidagi sir ham shu bo'lsa kerak alloh taolo aytyapti birinchi suralar birinchi nozil bo'lgan suralarni olloh birinchisini nima dedi falam annahu la ilaha illalloh ilm ol bil ilmini olki al ollohdan o'zga sig'inilishga loyiq zot yo'qligini ilmini ol dedi o'qi sani yaratgan olloh nomi bilan o'qiki sani yo'qdan yaratgan zot nomi bilan o'qi dedi allama bil qalam qalam bilan ilm bergan olloh nomi bilan o'qi hammasi ilmga taqaladi har bir sohada jabhada sferada agar ilmingiz bo'lmasa albatta adashasiz ko'chada uber haydovchilari taksi haydovchilari drayverlar trakchilar qoida qonunni bilmasa stop sin ya'ni stop зnаkka turmasa uni o'tib ketishiga biron kishi olib kelib uradi hayoti barbod bo'ladi o'sha ilmini olmagani uchun xatoga yo'l qo'yadi xuddi shunaqa aqidada agar putur bo'lsa ollohdan o'zgasiga sig'inish yo qo'rqish yo shunaqa bir narsa bo'lsa qalbida yo ish yo xo'jayin yo bos yo hokim yo podshoh yo zolim qo'rquv bo'lsa u albatta o'shanga riyo qilib yo suma qilib o'tadi chunki uni ortida rizqi yotadi puli yotadi mansabi yotadi minbari yotadi shuning uchun ana shunga hammasi kelib ilmga taqaladi birinchi oyatlar o'n uch yil rasululloh sallallohu alayhi vasallam faqat ma'rifatulloh olloh taoloni tanitdilar qulu la ilaha illalloh aytinglar ollohdan o'zga sig'nilishga yo'q deb aytinglar deb o'n uch yil ta'lim berdilar rasululloh vahiy kulib turib birdan namoz zakot sadaqa jihod haj demadilar ular hammasi keyinchalik bitta namoz faqat makkada bo'ldi oxirgi o'n yilga yaqin qolgan hamma hukmlar madinada bo'ldi sababi o'n uch yil ularga aqida ollohni tanitdilarki faqat beradigan ham olloh oladigan al ham olloh ana shu narsa singsa tamom riyo bo'lmaydi unda inshaalloh riyo bo'lmaydi xato kamchilik bo'lib turadi insonda lekin riyo bo'lmaydi to'rtinchisi peshvolik va mansabga qiziqish ba'zan mansab va amaldorlikka intilish ham riyo va summagaga sabab bo'ladi ya'ni inson mansab va peshvonlikka erishish ilinjida o'zining solih amallarini mansabdor shaxslarga ko'rsatishga intiladi o'zini taqvodor musolla ya'ni namoz o'qiydigan ro'za tutadigan bir haromni tiyadigan deb o'zini ko'rsatadi bir mansabga chiqish uchun bu riyo bu bu olloh emas bu beshinchisi odamlarning qo'llaridagi narsalardan umidvor bo'lish tamagirlik tamagir bo'lish uchun ham sumar riyo qilish kerak ba'zan odamlarning qo'llaridagi narsalardan umidvorlik va dunyoga harishlik ham ularni ishonchini qozonish va ko'ngillarini yumshatish shu yo'l bilan ulardan biron narsa undirish maqsadida solih amallarni riyo va suma bilan qilib qilishadi bir mansabga o'tirish uchun yo pulni olish uchun kattaroq pul olish uchun o'zini riyokor qilib ko'rsatadi yo qilgan narsalarini aytadi suma qiladi oltinchisi odamlardan maqtov eshitishni suyish mana shu g'ariza bo'ladi insonda o'sha g'arizani qondirish maqsadida ba'zan odamlardan maqtov eshitishni yaxshi ko'rish va tillarda doston bo'lishni davralarning suhbat mavzusiga aylanishini istash ham riyoa sumaya sabab bo'ladi o'zini o'sha maqtov eshitish g'arizasi bor hammada alloh taolo shunaqa qilib yaratgan bir yaxshi ishni qilmoqchi bo'lsa uni odamlar maqtashini xohlaydi va shuni ko'rsatmoqchi bo'ladi qilmoqchi bo'ladi eshittirmoqchi bo'ladi qilgan amalini ular mana maqtasin uchun yana ish sohibi xo'jayinning qattiqqo'l bo'lishi ham ishchilarni riyokor va sumakor bo'lishiga sababchi bo'lar ekan ba'zan ish sohibi ya'ni xo'jayinning qattiqqo'l bo'lishi kishini amallarini riyo va suma bilan qilishga olib keladi diqqat qiling bunga agar xo'jayin yo ish beruvchi qattiqqo'l bo'lsa ishchilar uni o'zini ishini qilayotganligini ko'rsatish uchun qilmayotgan bo'lsa ham qiladigan qilib ko'rsatadi yo'q qilmagan bo'lsa ham qilgan deb eshittiradi o'zini ko'rsatadi chunki u qattiqqo'lligidan ho'zi ko'rsatmasa unga gap tegadi hokimdan gap teggani uchun u insonlarni hammasini o'sha bir kechada asfalt qildirib qilmagan bo'lsa ham qildik deb daraxtlarni chiroyli qilib ranglab bir kechada hammasi mashl bo'lib qoladi maqsad u yerda prezident o'tib ketgani uchun prezident o'tib ketgandan keyin o'sha eski tos eski hammom bo'lib qolaveradi nima uchun chunki o'sha riyo ko'z ko'z qilib ko'rsatish kerak prezident zo'r desin chunki o'sha prezidentni zulmidan podshohni zolimligidan bu ishchilar majbur riyo qiladi o'zini ko'rsatadi agar adolatli bo'lganida edi podshoh prezident ular riyo qilmasdi yo ishchi yo xo'jayin adolatli bo'lganida ular riyo qilmasdi ishlamayotgan paytda ishlamayapmiz derdi ishlayotgan paytda ishlayapmiz derdi buni juda ham katta foydalari bor bizga rasululloh sallallohu alayhi vasallam oisha roziyallohu anhaga aytgan ekanlarki rifqo la yakunu fi shayin illa zanahu شا... muloyimlik rifq degani muloyimlik ya'ni xushmuomala bo'lish muloyim bo'lish qay bir narsada bo'lsa uni ziynatlaydi chiroyli qiladi qay bir narsadan sug'urilgan bo'lsa uni aybli qiladi dedilar imom buxoriy va muslimda kelgan hadis bu muslim rivoyati rifq podshohlardan boshlab to otalargacha ishchilar ishxonada boshlar xo'jayinlar menejerlar supervayzerlar hammasiga olloh taolodan rifq degan narsani targ'ib qilgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam vasallamrifqbo'lsa unda sha'n bor xursand xo'jayin yo podshoh yo amir juda ham bir rafiq rifq sohibi deydi qo'rqmaydi u riyo qilmaydi suma qilmaydi adolatli deydi ana shuni buyurgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi buni aksi ham bo'lar ekan irodasi kuchsiz ishchining amallari ham riyo e sumaga e sabab bo'lar ekan irodasi kuchsiz ishchi işçi, mana ishchyarayotgan ishchi işçi, riyo qanaqasiga e, desangiz ishchining irodasi kuchsiz va qat'iyatsiz bo'lsa go'yo o'zining mazkur kamchiligini riyo bilan yopishga urinmoqchi bo'ladi o'zini kamchiligi bor ishda işte, bir nuqsoni bor o'shani xo'jayinga chiroyli ko'rsatish uchun riyo qiladi u o'zini ko'rsatadi yo'q qilib o'tgan bo'lsa suma qiladi ay aytadi Ma, man shunday qilgan edim o'sha manda o'sha narsani qilganman deydi bu ikki tarafdan ya'ni hukmda bo'lganlar qattiq qo'l bo'lsa riyoga sabab bo'lyapti ishchilar ham irodasi kuchsiz bo'lsa shu razzoq deb o'ylasa rizq beradigan zot shu manga deb o'ylasa riyo qiladi ar er razzoq olloh robbil alamin mani yaratgan robbim tishlarimni yaratgan manga tishlarimga rizq beradigan olloh bular hech narsa emas bular sabab deb e'tiqodda bo'lsa u qo'rqmaydi u riyo qilmaydi ollohdan qo'rqadi yana birovlar unga qoyil qolishlari va uning amallarini yoqtirishlari riyo va sumiya sabab bo'ladi ba'zan birovlarning bir kishiga qoyil qolib undan sodir bo'layotgan ishlariga ofarin aytishlari ham uning mana shu maqtovlarni yanada ko'proq eshitish istagida riyo va suma bilan amal qilishga sabab bo'lib qoladi deyaptilar qarang hamma narsa bu g'ariza bu bizda bor yosh bolalarga masalan kichkinagina qizchalarga ko'ylaging qanday chiroyli desangiz u ko'ylagini ko'rsataveradi aylanaveradi o'g'ilchalarga do'pping qanday chiroyli mashaalloh desangiz do'ppisini ko'rsataveradi maqtov xohlaydi u u g'ariza bor bu instinkt olloh programmalashtirgan bizga shu narsani uni xohlang xohlamang bizda bor bu narsa faqat uni to'g'ri yo'lda ishlatishga alloh taolo targ'ib qilgan noto'g'ri yo'lda emas o'sha şey maqtov va qoyil bo'layotganni eshitishni xohlab riyo qilish masalan ishxonada bir ishni qilganda uni maqtov kutilishi qattiq talab qilinadi bir ishchi ish iş qildi uni ortidan maqtashni qattiq talab qilish ya'ni tabiiy maqtash boshqa narsa masshaalloh chiroyli bo'libdi zo'r bo'libdi olloh ziyoda qilsin degan boshqa xursand bo'ladi alhamdulillah bu muammo emas lekin qattiq talab qilish mani maqtang mana gapiring mana chiqib ayting biz pul berib qo'ygan masjidga gilamni man ko'targanman shuni mani falonchayev pistoncha deb aytib qo'ying deyish riyo suma bu kasallik bu kasallik odam o'zidan maqtov eshitsa masalan tabiiy u yaxshilik alhamdulillah odam xursand bo'ladi olloh rozi bo'lsin mana shu birodarlarimizdan biri yaxshilik qildi desa xursand bo'ladi lekin uni xohlash talab qilish post qilish gapirish uni man qilganman deb qo'yish ishora qilish riyo suma kiyinishda işte. odamlardan bizda endi kompliment deydiyu kompliment yaxshi so'zlar yaxshi fedbak eshitishga mukkasidan ketish mukkasidan bir yangi narsa kiyib kelsa agar albatta uni shu bu ko'rsatib aylantirib qo'llarini unaqa bunaqa qilib do'ppi döpü bo'lsa do'ppini bir ikki uch marta kiyib moshina bo'lsa moshinani yana chuyillab g'iyillab ana shunaqa qilib ko'rsatib unda bir kompliment olish maqtov manga gapir deyish yoshlarda ko'pincha ko'rinadi bu moshinani haydaydi musiqani baland qilib qo'yadi u musiqa o'zi uchun emas u sizlar uchun eshituvchilar uchun gupps gupps qilsa agar uh deysin birov kishi qarab mashaalloh deysin uchun u musiqani baland qilib qo'yadi o'ziga yoqmaydi u u quloqiga i e zo'r o'tiradi u iloji yo'qligidan maqtashi uchun shunaqa qiladi ana shu kasallik bu hozir ijtimoiy tarmoqlarda laykexo'rlar paydo bo'lgan layk like kasaliga mubtalo bo'lgan bangilar laykchilar like hammaga shu layk like kerak laykho'r like bo'lib qolgan bir narsani post qilishadi keyin bitta layk like bosing bitta layk like bosing yes, subhanalloh da'vatchilar ham shunaqa bo'lgan hozir bitta lak like urgulsin sizdan bitta lak like nima qilibdi shumi endi shunaqami ya'ni shu darajaga tushdimi endi da'vat islomni da'vati laykeka xor bo'lib qoldimi endi bosadigan bosaversin u lakeho'r bo'lib qolmang layk like uchun qilmang o'zbek yani tilida de buni nima deydi de, yoqtirishmi like xullas hamma biladiyu buni hozir baynominal termin bo'lib ketdi like post qiladi likeni kutadi yo biror narsa o'zini suratini qo'yadi like kutadi like e, bu kasallik bu tabiiy like kelsa mashalo lekin like uchun mukkasadan ketish kasallik lekin bizning tabiatimizda maqtovlarni yaxshi ko'rish tabiatini borligini bilgan shariat olloh Allah, taolo yengil qilib maqtab qo'yishda man qilmadi ularni ko'kka ko'tarib e siz avliyoi jahon sizdekasi yo'q siz emas yo'q man sizni yaxshi sifatlarni ko'ryapman yaxshi inson deb gumon qilaman alloh rozi bo'lsin deb maqtab qo'yish hech qachon qoralanmagan bir birimizga maqtab qo'yishimiz kerak xossatan ayollarimizga erlar ayollariga yolg'on bo'lsa ham maqtab qo'ying ana shu yerda yolg'on halol chiroyli kiyim kiyibsan mash san ki, bu chiroylikni san beryapsanmi kiyimga yo kiyim sanga beryaptimi deyish kerak shu darajada yo san chiroyli qilyapsan kiyimni deyish kerak masalan ozgina kattaroq bo'lsa semizroq bo'lsa u mani bir chiroyli bir ozg'in ayolim deb qo'yib o'sha yerda aldash shariatga targ'ib qilinadi bu bu yerda aldash halol ayollaringizga ayol ham eriga shu jumladan erlarni ko'rib erlar ba'zi paytda o'zini har xil qorinlarini yo'qotish harakatda jimga borib nima qilib yurganda o mashaalloh mani pahlavonim mani nimam deb shu maqtab qo'ysin qorni bo'lsa ham mayli u qorin sizga nur beryapti deysin lekin qorinni yo'qoting deysin <laughs> ayollar ana shunaqa bir yaxshilik bilan qorinni bu, bu bu begimotmi bu bu nima filmi bu qanaqa no, film, hayvonga o'xshab ketdingiz desa u yomon ko'radi er uni uni yaxshilik bilan shu begimotcham deb qornni lekin qorinni <laughs> lekin olib tashlang desin ayollar eshitayotgan işte ayollar shunaqa qilib bir birlarimizga mana shu paytda yolg'on gapirishga bu riyo emas riyo qilding san san sua qilding o'zingni ko'rsatding demang u ayol siz uchun chiroyli bo'lib chiqqan buni qara buni qara riyo shu demang u siz aks, uchun qilgan aksincha bo'ling subhanalloh islom insonni mana shu illatdan himoya qilish uchun huda behuda birovlarni ofarin maqtov sha'niga bir maqtovlar yog'dirishni qaytargan huda behuda kerakli joyda ha alloh rozi bo'lsin rahmat mashalloh chiroyli bo'ldi deyish boshqa masala huda behuda u xo'jayinlarni ko'pincha maqtab maqtab uni ko'tarib ko'tarib tagida bir narsa borda unda o'sha kasallik borligi uchun maqtaydi bundan qaytargan yana odamlarning ayniqsa o'zi tengilarning gap so'zlaridan qo'rqish riyos va sumaga sabab bo'ladi ba'zan odamlarning ayniqsa o'ziga tengqur va raqobatchi bo'lgan kishilarning gap so'zlariga qolishdan qo'rqish ham riyo va sumaga sabab bo'lar ekan qarang diqqat qiling bunga o'z tengqurlaringiz bo'ladi ishchilari e, masalan bir spor, sportga boryapti o'qishga boryapti tengqurular ularni rozi qilish va ovozlarini o'chirish uchun ham amallarini ular ko'ziga ko'rsatib qilishga urinadi o'zi bilan yolg'iz qolganda esa harom amallarni tap tortmay qilaveradi ana endi bu amallar hatto ibodatlarda ham ko'rinadi masjidlarda ham ko'rinadi jumalarda ham ko'rinadi jumaga kelib u kishi bg e, domlavachcha bo'lib qoladi domla mulla vachchil juda ham chiroylie maromat sizdan bo'lsin sizdan bo'lsin yo' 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 q sizdan keyin sizdan keyin avval sizdan yo' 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 yo juda ham bir muomala mashallo masjiddan chiqsa yo bir to'yga borsa ichib olsa uyda ko'ring uni ayoli bilan muomala qilganini ko'ring farzandlari bilan qilgan muomalani ko'ring chunki u tengqurlari ichida o'zini ko'rsatish uchun bu amallarni qiladi namozlarga keladi soqollar qo'ygan ko'ylaklar kiyibgan ki, mashalloh mullavatcha bo'lib keladi chiroyli ko'chada ko'ring uni ko'chada naulubilla naulubilla deysiz sababi nima kasallik riyo riyo endi bu hamma jabhada namozxonlar qorilar ichida muazzinlar ichida da'vatchilar ichida ijtimoiy tarmoqda hamma hamma joyda biznes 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 bilan raqobat bo'lsa ana riyoni ko'ring uni o'zini ko'rsatishini ko'ring yurishini ko'ring subhanalloh bir qiziqarli voqea bo'lgan ekanda bir yosh bola masjidga kirib namoz o'qiyotgan ekan chiroyli qilib odatda shunaqayu biron kishini ko'rsa agar namozlar boshqacha bo'ladi aminlar ham uzun sura fotihalar ham amin deb uzun chiroyli masha namozda o'zi o'qiyotgan bo'lsa sunnatni o'qiyotgan bo'lsa ana u doncha o'qiyotgan bir tovoqqa o'xshaydi digir dikgir digir digir ir digir salom berib chiqib ketadi jamoatda bo'lsa mashaalloh sekin hamma bilan chiroyli riyo kasallik ana shunaqa yosh bola o'qiyotgan ekan namozda machitda ortida to'rtta amakilar bobolar maqtayotgan ekan bu yosh bolani qara namoz o'qishini qara shunday chiroyli o'qiyapti mashaalloh deb maqtasa yosh bola bunday qarab bobo man ro'zamni tutgan ekan degan ekanda bobo man ro'za ham tutganman degan ekan namoz ichida qarang endi bu bir bo'lmagan bo'lsa ham shunaqa bizda de, ha desangiz ozgina qo'ysa shu gapirib yuborsinda man sadaqa ham qilganman hajga ham borganman falon qatra bo'ldi beshta bo'ldi yettita bo'ldi umra man chinon deb o'zini o'zi maqtab o'tib ketadi mai bia olloh taolo aytyaptiki oyatni mazmuni niso surasining bir yuz sakkizinchi oyatida ular o'zlarining jinoyatlarini cina odamlardan yashira oladilar ammo ollohdan yashira olmaydilar u o'zi rozi bo'lmaydigan gaplarning rejasini xufyona kuzatayotgan xufyona tuzatayotgan paytlarida tuzayotgan paytlarida ham ular bilan birga bo'lur olloh ularning qilayotgan amallarini ihota qilib bo'lgan ihota qilib turuvchi zotdir deyapti ya'ni ular odamlar uchida olloh aytyaptiki ko'rsatadi ular odam bilmaydi lekin olloh biladi olloh biladi kim uchun qilayotganingizni shuning uchun isloh qiling deyapti hozirda bir dardga uchragan xosatan bizlar diyorlarda islom rukunlaridan rukun masalan beshta rukunlari bor iymon shahodat namoz zakot ro'za keyin haj ana yani shu rukunlar ustiga qurilgan islom mana shu rukunlardan masalan beshtasidan birinchi shahodat turadi shahodat iymon keltirish keyin namoz o'qish keyin zakot keyin ro'za keyin haj mana shuni boshidan boshlamasdan beshinchisidan hajdan boshlaydigan hojilarga bir shoir she'r yozgan diqqat qiling benamozga nima bor hajda degan hoji bo'ldi ammo qaytgach ham peshonasi ko'rmadi sajda namozxonlar navbat kutgan dam benamozga nima bor hajda gapni burmam noaniq yoqqa yo ya qaroni mengzamam oqqa kimlar qilur ortidan soqqa benamozga nima bor hajda pora berib umraga harchoq uch bor bormish yovuqsiz mashshoq lek o'n yillab kutdidi bir qashshoq benamozga nima bor hajda shiyor ham zo'r qoyil qolaman qudam bordi men ham boraman riyokor uchun ichi qoraman benamozga nima bor hajda emasdirman ertak to'qigan yo qush ig'vo donin cho'qigan hajga borsin namoz o'qigan benamozga nima bor hajda ibodatni kimki pullagan ko'karmagan yoxud gullagan javob bersin bir to'da lagan benamozga nima bor hajda savob nomli qopi to'lmasa niyat haq rizosi bo'lmasa o'zgarmasa kibrli o'lmasa benamozga nima bor hajda haqiqatdan birodarlar hozirda ana shu beshta rukunlarni oxirgisidan boshlaydigan hojilar umrachilar hajga borib hoji aka hoji ona bo'lib qaytib kelib na namoz na zakot na bir tuturuqli bir axloq faqat to'rdan chiqib olib fatvo berish uchun borib keladigan hojilarga bu xos agar borib kelib tavba qilsa namoz o'qimaganu lekin hajga umraga borib tavba qilib namoz o'qiydigan bo'lsa bu istisno bu mustasno bular lekin ana shunaqa insonlar bor hajga umraga faqat obro' uchun riyo uchun o'zini ko'rsatish uchun sanoq uchun boradiganlar bor olloh taolo sizu bizlarni bunaqa bir uh, bir zararli الشرك الأصغر جناه لردن سقلسن. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انصر الاخواننا مسلمين مستضعفين في فلسطين اللهم انصر الاخواننا مسلمين مستضعفين في فلسطين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه واعف عنهم اللهم ثبت اقدامهم اللهم سدد رميهم اللهم اشفي مريضهم اللهم احفظ اطفالهم اللهم عليك بالظالمين اللهم عليك باليهود المجرمين اللهم دمرهم وزلزلهم اللهم زحزحهم وزعزعهم اللهم اقتلهم أبدا يا جبار يا قهار يا حق يا قيوم يا ذا الجلال والعزه انقذ المسلمين في غزه يا ذا الجلال والعزه حرر المسلمين في غزه عزز المسلمين في غزه يا اكرم الاكرمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وقوموا الى صلاتكم بارك الله فيكم. الخطوه تتبع خطوه وطريق الظلم سيطوى، ويشق سبيل النور لفجر الدعوى، نتخلى لكن نمضي، لنهز بقاع الارض، نتألم لكن ذاك مخاض الصحوى